Assalom qeyrindishim. Tövende anlaydıqınımız Yalqın Rozining Uyg'unayotgan Ajdod ruhi nomli kitobidan ilingan asar Abdushukur Muhammad Eminning nazaridagi ma'arif. Ilova. Bu maqola mutafakkir Abdushukur Muhammad Emin vafotining 10 yilligini xotirlash munosabati bilan 2005-yili Xinjiang Universitetining Filologiya instituti uyushtirgan Abdushukur Muhammad Emin ilmiy muhokama yig'inida o'qilgan. Shu yili Tarix jurnalida e'lon qilingan. Bu qitim Uyg'unayotgan Ajdod ruhi nomli maqola obzorlar to'plamining nashr qilinishi munosabati bilan tuzitib to'liqlandi. Mutafakkirlar ma'rifga sal qaragan yoki ma'rifi taraqqiy qilmagan elning nusratga to'lgan kelajagi bo'lmaydi deydi. Bu bir talash tortishsiz haqiqat. Biroq ma'rifning mavjudligi bilan uning sifatining qanday bo'lishi tamoman ayrim masala. Shunga ma'rif degan nima? Ma'rifning maqsadi nima? Ma'rifdagi usul bilan nishonning, ya'ni metod bilan maqsadning munosabati qanday? O'tkinchi manfaat bilan mangulik qimmat masalasini ma'rifda qanday ifoda qilish kerak? Degandek bir qator nozik masalalarni qadimgi grek faylasuflaridan tortib 20-asrdagi ma'arif mutafakkirlarigacha hammasi degudek muhokama qilib keldi. 20-asr Uyg'ur jamiyatiga nisbatan aytganda ma'rif masalalariga yuqorqidek nazariyaviy yuksaklikda turib, cho'nqur muhokama bilan yondasha olgan kishi faqat mutafakkir olim Abdushukur Muhammad Emin. 1933-yil tug'ilib, 1995-yil vafot bo'lgan. Abdushukur Muhammad Emin ma'arifga aloqador falsafaviy masalalarda nihoyatda qimmatli qarashlarni o'tirib qo'ygan. Bizdagi ko'pincha kishilar Abdushukur Muhammad Eminning mutafakkirligini va ko'p qatlamli ma'naviy dunyosini haqiqiy ma'noda tushunmaydi. Abdushukur Muhammad Emin ko'p qirliq mutafakkir olim bo'lish sifati bilan bir qator maxsus fanlarga chetiladigan yuqori saviyali maxsus asarlarni yozgan ham o'xshashmagan ijtimoiy temalarda muhokama yurgizib, qimmatga ega xos qarashlarni o'tirib qo'ygan. Biz uning estetika qarashini, tarix qarashini, madaniyat qarashini, san'at qarashini, oila qarashini, millat qarashini va ma'arif qarashini ayrim tadqiq qilganimizda bu mutafakkir olimning bir butun dunyo qarashini tushunib yetamiz va olimga baho berish jihatda ilmiylikka yaqinlasha olamiz. Uning dunyo qarashining qatlamlarini, mundaqcha aytganda ideyaviy tarjima holini tushunishimizmi mushu jarayonda ro'shanlashadi. Abdushukur Muhammad Eminning dunyo qarashining shakllanishini 20 yoshlarga qadam qo'ygan chog'laridan surishtirishga bo'ladi. Yangi jumla qurilgandan keyin 1950-yillar shakllangan siyosiy tuzumning yetakchi ideologiyasi marksizmlik falsafa edi. Abdushukur Muhammad Emin tunji qitim mana shu falsafa sistemasi bilan uchrashgan. Falsafaga o'tdak ishtiyoqi bor bu yosh bu falsafa sistemasini intayin berib o'rgangan. Shuning bilan u marksizmlik falsafa manqasi asosida dunyoga nazar tashlashga boshlagan. O'rganish va izlanish ruhi kuchli. Falsafaviy fikr qilish qobiliyati yuqori bu yosh ziyoli shu yillarda hayajonli kayfiyatda haqiqatni topdim deb qanoat tuyg'usiga cho'mgan edi. Aradan 40 yillar o'tib 1993-yili 60 yoshga to'shqanligi munosabati bilan yozgan ideyaviy tarjima xarakterlik maqolasi umr talqinlarida u bilish jarayonining uzuksiz bo'ladiganligini, haqiqatni bayqashning nisbiy bo'ladiganligini tan ilib, kechikib uyg'ondim va to'liq uyg'ona olmadim. Davr va muhit havosida uzoq mast bo'lib, tantak tusharkab, mustaqil va bevosita kuzatib tafakkur qilishga muchallab kechikdim. Tematik tasavvurim nurg'un jihatlarda tor, qatmal, zaif bo'lib qoldi deb o'kingan. Ro'shanki, dunyo qarash jihatda o'z-o'zini yengilash va takomillashtirish sharofitimi tafakkurona fikr quvvatiga ega kishilarga nisbat bo'ladi. Biz mutafakkir Abdushukur Muhammad Eminning dunyo qarashi ustida izlangan vaqtimizda
50-60 yillardagi Abdushukur Muhammad Eminning 70-80 yillardagi Abdushukur Muhammad Emin emasligini, shundaqla yana 1990 yillardagi Abdushukur Muhammad Eminning hargizmi ilgirgi yillardagi Abdushukur Muhammad Emin emasligini bayqaymiz. Biz bayqagan farq qandaqdir yaxshi farq yoki bilim qurilmasining kengligi va chunqurligi jihatdagi farq emas, balki ma'naviy takomillik va qimmat qarash jihatdagi farq. Haqiqatan bu mashhur olim 60 yoshga to'lgan chig'ida yuputmayla mundaq yozgan. Bir chaqlarda to'tiya bilib qattiq chanqalib olgan narsalarimni perqiritib tashladim. Fidokorlik qilgan aqidlarimdan qaqoqlab kuldim. Demek, mutafakkur Abdushukur Muhammad Emin ma'naviy musofisi murakkab olim. U bizning 20-asr ideya madaniyat tariximizdagi muhim tema. Bu tema astoydil tadqiq qilinishni, cho'nqur tushunilishni va to'g'ri bahoga erishishni kutmoqda. Abdushukur Muhammad Eminning hayot kashmishini, bo'libmi uning dunyo qarashini bir butunlik, taraqqiyot, o'zgarish nuqtasidan tushunish va tadqiq qilish. U oziqlangan ideviy manbalarni qizish, uning turli janrlardagi e'lon qilgan va qilinmagan asarlarini o'rganish, yashagan ijtimoiy muhitni tekshirish orqali amalga oshirdi. Uning ma'rif qarashini tadqiq qilish, uning dunyo qarashini tushunishning faqat bir ko'zniki xolos. Mutafakkur Abdushukur Muhammad Eminning ma'rif masalalari to'g'riliq muhokama ilib borgan asarlari ma'arif va ma'arif tariximizning bir uchuri. Milliy ma'arif va nazariyaviy tafakkur. Tafakkur iqtidori va tafakkur qimmati. Manfaatdorlik axloqiy va majburiyat axloqiy. O'qituvchi to'g'risida, o'quvchi to'g'risida, qutatqu bilikda fan va ma'arif masalalari qatorliq maqolalari va oila nomli kitobidan iborat. Birinchi, Abdushukur Muhammad Eminning nazaridagi ma'arif. Mutafakkur Abdushukur Muhammad Emin mangulik kategoriya bo'lgan ma'arif faoliyatini umuman 3 qatlamli ma'noda izohlaydi. Birinchi qatlam ma'noda ma'arif muayyan darajada qiyinlashgan nufuzli ongni, siyosiy, axloqiy ideyani o'z obyektlariga singdirib, uni ularning subyektiv qarashlar tizmasiga aylantirish faoliyati. Olim bu xil xarakterdagi ma'arifni ta'lim-tarbiya mazmuni qilingan ong fikrni mukammal hukm qurilmasi modeli sifatida ta'lim beruvchidan ta'lim olg'uchiga ko'chirishni maqsad qiladi deydi. İkinci qatlam ma'noda ma'arif tashqi dunyo hodislari va qonuniyatlaridan ilingan bilish tizimlari bo'lgan bilimni ma'lum juz'iy qismlar bo'yicha bir lokmadan tarbiyalanuvchilarga yetkazish, uning aql xazinasini bilim xazinasiga aylantirish faoliyati deb izohlaydi. Olim bu xil xarakterdagi ma'rifni o'z obyektlarini nazariya va amaliy mahoratdan iborat ikki jihatdan yetaklab o'z saviyasi darajasiga yetkazishni maqsad qiladi deydi. Uchinchi qatlam ma'noda ma'rif umuman insonni uyg'otish, insonning iborat ulug' bilish va faoliyat obyektining o'zini o'zi bildim degan ilmlarni, hozir va o'tmishni, dunyo va mohiyatlarni qayta boshdan bilib, baholashga yetaklaydigan oriflikqa, ya'ni uyg'oqlikqa rag'batlantirish faoliyati deb izohlaydi. Olim bundaq ma'rifning maqsadi insonni o'zining his xohishlari to'ziqidan, inson turkumining an'anaviy odat kuchlari to'ziqidan, zaman afsonalari va makon cheklamalari to'ziqidan, hodisa, ko'rinish, vaqa, hikoyalar to'ziqidan qutuldirib, insonni bevosita va ro'shan holda o'zi ustida izlanadigan, tashqi olam bilan bo'lgan bilish faoliyatida mohiyatlarni ko'radigan va egallaydigan qilish deydi. Olim bu uchturlik ma'rif ichida 3-qatlam ma'nodagi ma'rifni eng oliy nishonga va eng oliy mizonga ega ma'rif deb ulug'laydi. Mutafakkur Abdushukur Muhammad Eminning
ma'arif faoliyatini 3 turga ayırgan bu qarşının ne kadar ilmi ve doğru ekanligini bilish uchun 20-asrda o'tgan Germaniya ma'arif faylasufi Karl Jaspers'ning Ma'arif degan nima nomli kitobida ma'arifni 3 turga ayırgan mashhur qarashi bilan selishtirib baqaylik. Odatda selishtirish haqiqatning qimmatiga hukm qilishning eng muhim usuli. Ro'shanki Karl Jaspers'ning ma'arifni 3 turga ayirganligi ma'arifshunoslik sohasidagi mashhur qarash hisoblanadi. Karl Jaspers yuqorqi dongli kitobida ma'arifni madrasa shaklidagi ma'arif, usta shogird shaklidagi ma'arif va Sokrat shaklidagi ma'arifdan iborat 3 asosli turga ayirgan. Karl Jaspers madrasa shaklidagi ma'arifning tub aloyiligi shuki, u bilim berish bilan cheklanadi. O'qituvchi kitob bo'yicha mexaniklik tarbiya berdi deydi. Bu dal bizga tonish bo'lgan hozir umumyuzlik tanqidlanayotgan Jungoning o'rdak bo'rdash shaklidagi o'qitishi yoki Fulayning bankaga pul omonat qo'yish shaklidagi o'qitishdan iborat. Jaspers'ning nazaridagi bilim berish faoliyati Abdushukur Muhammad Emin aytgan qiyinlashgan nupuzli ongni sindirish faoliyatidir. Abdushukur Muhammad Emin bunday faoliyat ta'lim-tarbiya mazmuni qilingan ong fikrni mukammal uqum qurilmasi modeli sifatida ta'lim berguchidan ta'lim olg'uchiga ko'chirishni maqsad qiladi degan. Jaspers o'lik kitobiy bilimni mexaniklik shaklda o'quvchilarga yetkazishni jonsiz faoliyat degan. Abdushukur Muhammad Emin modelni ko'chirish faoliyati degan. Karl Jaspers usta shogird shaklidagi ma'arifning markazida o'qituvchi turadi. O'qituvchi bilim va nupuzning simvoli. O'quvchilar mayli xohlasin yoki xohlamasin o'qituvchiga itoat qilishga majbur. Chunki itoat axloqi har doim izchil ta'kidlanish orqali ularga singdirilgan bo'ladi deydi. Karl Jaspers'ning bayonidagi o'quvchilar oldida turgan bilim va nupuzning simvoli bo'lgan usta. Abdushukur Muhammad Eminning bayonidagi o'quvchilarni o'z saviyasi darajasiga yetkazishni maqsad qilgan o'qituvchi bilan o'xshash. Abdushukur Muhammad Eminning bayonidagi o'qituvchi o'zini muayyan darajadagi saviyaning o'lchami, ya'ni bilim va nupuzning simvoli deb qaramasa, o'qitishni hargizmi o'quvchilarni o'z saviyasi darajasiga yetkazishni maqsad qilib tashkillamagan bo'ladi. Bu xil o'qituvchi Karl Jaspers aytgan bilim va nupuzning simvoli bo'lgan o'qituvchidir. Demak, Abdushukur Muhammad Eminga ikkinchi qatlam ma'nodagi ma'arif to'g'risidagi qarashi Karl Jaspersning usta shogird shaklidagi ma'arif qarashi bilan o'xshash. Demak, Abdushukur Muhammad Eminning ikkinchi qatlam ma'nodagi ma'arif to'g'risidagi qarashi Karl Jaspersning usta shogird shaklidagi ma'arif qarashi bilan o'xshash. Karl Jaspers Sokrat shaklidagi ma'arif qarashini tushuntirganda, o'qitish amaliyoti jarayonida kinoya, gumon va muzokara qatorliq shakllar orqali o'qituvchi o'quvchilar barobar suhbatlashadi. O'qituvchining majburiyati o'quvchilarning izdinish ruhini qo'zg'atish, bilim olish orzusini yetildirish. Shubhasizki, bu xil tarbiya usuli eng muvofiq, chunki faqat mushu xil usullar o'quvchilarga erkinlik bera oladi, deydi. Karl Jaspersning barobar suhbatlashish shaklidagi o'qitish faoliyatini ulug'lashi ajoyib donolik deb qarashga bo'ladi. U faqat mushu xil usullar o'quvchilarga erkinlik bera oladi deb muayyanlashtirdi. Karl Jaspers mushundoq alohida usul ichida o'qituvchining majburiyati o'quvchilarning izdinish ruhini qo'zg'atish, bilim olish orzusini yetildirish deb tushuntirdi. Abdushukur Muhammad Emin 3-qatlam ma'nodagi ma'arif qarashini izohlaganda, ma'arif umuman insonni uyg'otish, uyg'oqlikqa rag'batlantirish faoliyati deydi. U texnik aniq qilib, bunday ma'arifning maqsadi insonni o'zini his xohishlari to'ziqidir. İnsan turkumining an'anaviy odat kuchlari to'ziqidir. Zamon afsonalari va makon cheklamalari to'ziqidir.
Hodisa, ko'rinish, vaqa, hikoyalar to'ziqidan qutuldirib, insonni bevosita va ro'shan holda o'zi ustida izlanadigan, tashqi olam bilan bo'lgan bilish faoliyatida mohiyatlarni ko'radigan va egallaydigan qilish deydi. Abdushukur Muhammad Emin zo'q sho'x bilan ta'riflagan bu o'yg'oq odamni Karl Jaspers ko'zda tutgan erkinlik ichidagi odam emas deb kim ayta oladi? Mutafakkur Abdushukur Muhammad Eminning nazaridagi 3 xil ma'arif faoliyati Karl Jaspers ta'riflagan 3 xil tipdagi ma'arif bilan asosan o'xshash. Ma'rifshunos bo'lmagan Abdushukur Muhammad Eminning ma'arif faoliyatining xarakterini ayrishining ma'rifshunos bo'lgan Karl Jaspersning qarashlari bilan asosiy jihatdan o'xshash bo'lishi bu mutafakkur olimimizning tafakkur quvvatining qanchalik darajada cho'nqur ekanligini isbotlaydi. Mutafakkur Abdushukur Muhammad Emin ma'arifni 3 turga bo'lib, birinchi qatlamdagi ma'arifning xarakterini tushuntirganda, bu xil ma'arif muayyan darajada qiyinlashgan nufuzli ongni, siyosiy, axloqiy ideyani o'z obyektlariga singdirib, uni ularning subyektiv qarashlar tizmasiga aylantirish faoliyati degan. Ko'rinib turibdiki, bu xil o'qitish faoliyati majburiy tengishdek mustabidlik tusiga ega. Amerikalik ma'rifshunos John Dewey Demokratizm va ma'arif degan kitobining ma'arifning maqsadi degan bobida bundaq majburiy tingish xarakterdagi ma'arifni qattiq ayblab undaq yozgan. Sirtdan majburiy tingilgan ma'arif maqsadining nuqsonlarining yiltizi bek cho'nqur bo'ladi. O'qituvchilar bu maqsadlarni yuqori darajali organlardan qabul qiladi. Yuqori darajali organlarmi bu xil maqsadlarni jamiyatda moda bo'lgan maqsadlardan qabul qiladi. O'qituvchilar bu maqsadlarni bolalarga majburlab tanidi. Buning birinchi oqibati shu bo'ladiki, o'qituvchining aql parasti erkin bo'la olmaydi. Uning yuqori darajali tashkiliy organ belgilab bergan maqsadlarni qabul qilishiga yo'l qo'yiladi. Shuning bilan uning ideyasi o'quvchilarning ideyasi va darslik bilan zich bog'lanmay qoladi. Faoliyat jarayoniga sirtdan majburlangan maqsad muqim, o'lik bo'ladi. Bu xil maqsad alohida muhitda aql farosatga ilhom berolmaydi. Aksicha u ishlarni undaq yoki bundaq qilishga nisbatan tashqi qismidan berilgan buyruqdir. Bu xil maqsad hozirgi faoliyat bilan bevosita munosabat qura olmaydi. U mavhum bo'lib, maqsadga yetishda foydalanadigan vosita bilan aloqasi bo'lmaydi. Bu xil maqsad texmi erkin, texmi muvozanatli faoliyatlarga ilhom berolmaydi. Aksicha u faoliyatga to'sqinlik qiladi. Ma'rifda sirtdan majburlab tengilgan maqsadlar kam umumlashganlikdan mavhum, yiroq kelgusiga hozirlik ko'radigan ta'lim-tarbiya qarashi ta'kidlanib, o'qituvchi va o'quvchilarning xizmati mexanikalik, qo'llashgan xizmatga aylanib ketdi. John Dewey qattiq tanqid qilgan va butunlay inkor qilgan bu xil ma'rifni Abdushukur Muhammad Eminmi tuvan darajalik ma'rif sifatida to'nib, birinchi qatlam ma'nidagi ma'rif deb ko'rsatgan. O'zi hayajon bilan ta'riflagan 3-qatlam ma'nidagi ma'rifni bo'lsa, eng oliy nishonga va eng oliy mizonga ega ma'rif deb ulug'lagan. Buningdan biz Abdushukur Muhammad Eminning bilish darajasining xalqarodagi donliq ma'rifshunoslarining saviyasiga yondashganligini his qila olamiz. Albatta, biz bu xil bilishning bir butun sistema jihatdan aytganda ularnikidan tuvan turadiganligini tan olamiz. Ikkinchi, Abdushukur Muhammad Eminning nazaridagi gumanitar ma'arif. Mutafakkur Abdushukur Muhammad Emin 1990-yillarning boshlari butkul Jumbo jamiyatini qoplagan bozor egiligiga o'tish to'lqinida ko'rilgan iqtisodiy asabiylik qo'yinini ko'zitib, 1993-yili bir maqolasida mundaq ogohlantirgan. Navbatda iqtisodiy chiqish yo'li deb qarash ustunlikni egallamoqda. Agar iqtisod insoniyat tarixining butun jarayonlari birdek isbotlagan haqiqatdan dojib, ruhiyatdan, ya'ni aql, bilim, axloq, iqtisod va ko'p qirliq garmoniya ham muvozanatdan ayrilib qolsa, u mo'lcharligisiz ig'ir ofatlarni keltirishi mumkin.
u o'zining andisini texmo aniq ifodalab, mushundaq ijtimoiy muhitda qanday oqibatning yuz berdiganligini ko'rsatib, mundaq yozgan. Mundaqcha aytganda, muhokama, adab-axloq, e'tiqod va chora-tadbir jihatlarda bir qator normalsizlik, hatto buzilish, chirish hodislari yuz berdi. U mana shundaq ruhiyat kirisiga homildor reallik nuqtasidan chiqib, iste'mol davridagi manfaatparastlikni oliy nishon qilgan ma'rifning qimmatiga bo'lgan gumonini va oqibatiga bo'lgan andishisini o'tirg'a qo'ydi. U bu xil qarashini mundaq ifodalaydi. Bizning maqsadimiz o'zimizni avlodlarga pok va unumdor yetkazish. Shuning bilan birga avlodlarni pok va bilimli holda kelgusiga yetkazish. Avlodlarimiz herkesmi boy, qobiliyatli, bilimli, ammo buzilgan insi jinlardan bo'lib qolmasin. Haqiqatan fan texnikini taraqqiy qildirib, moddiy madaniyatni yaratishni, ijtimoiy taraqqiyotni yuksaltirishni oliy nishon qilgan ma'rif bir qanotli tas qaraga o'xshab qoladi. Bu tas qara ko'kda parvoz qilmoq bo'lsa-mu, lekin aslo ucholmaydi. Mutafakkur Abdushukur Muhammad Emin bu yerda gumanitar ma'rifga yuksak ahamiyat bergan. U nuqli holda fanniy ma'rif bilan bo'lib ketishni yomon oqibat keltirib chiqaradi deb qaragan. Albatta, fanniy ma'rif insoniyatni moddiy madaniyat jihatda maslasiz taraqqiyotlarga erishtirgan bo'lsa-mu, lekin uning oxirgi natijasi insoniyatni tabiat bilan qarshilashtirib qo'yish. İnsanni o'z mohiyatidan yotlashtirib etish bilan xarakterlandi. Abdushukur Muhammad Emin manfaatparastlikni oliy nishon qilgan iste'mol asabiyligi davridagi bundaq fanniy ma'rifni inkor qilib, yuksak gumanitar pozitsiya bilan mundaq yozgan. Bilish kerakki, insoniyat moddiy boylik ishlab chiqargan birinchi kundan boshlab uni ong shakliga, ma'naviy shaklga aylantirgan. İnsaniyat boy bo'lishni emas, baxtli bo'lishni mohiyatlik istak qilgan. Mutafakkur Abdushukur Muhammad Emin insoniyat boy bo'lishni emas, baxtli bo'lishni mohiyatlik istak qilgan deganda dal gumanitar ma'rifning muhimligini, uningsiz insonning haqiqiy ma'nodagi baxtni borliqqa keltirgani bo'lmaydiganligini ta'kidlagan. U manfaatparastlik tipidagi fanniy ma'rifni tanqidlaganda yana qaraganda moddiy farovonlik qo'g'lishish, ma'naviyatni to'liqlashga sal qarash, moddiy madaniyatni ko'zda tutib, o'z-o'zini nazarda tutolmaslik, moddiy madaniyat raqobatiga alohida e'tibor berish, gumanitarlik tarbiyasiga sal qarash, reallikni ko'rib, tajriba saboqlarini va yiroqni ko'rolmaslik hodislarini bir varqirabla inkor qilg'ili bo'lmaydiganda qiladi. İşiniz kerakki, bu vaqtli mavjud bo'lib turadigan hodisa bo'lib, bir mezgil ajrab ketsa-mu, lekin baribir tuzilishga yuzlanadigan hodisa deb aniq ko'rsatgan. Mutafakkur Abdushukur Muhammad Eminning bu xil ma'rif qarashi 1990-yillarning beshida yozgan maqolalarida o'z ifodasini topgan. Aradan 10 yilcha vaqt o'tganda Jungo jamiyati necha 10 yillardan buyon kuchab ta'kidlab kelgan fanniy ma'rifning bir taraflama natijasini cho'chish ichida to'nib ketdi. Bu xil ma'rif moddiy madaniyatni yuksaltirgan, iqtisodni rivojlantirgan, fan texnikani taraqqiy qildirgan, hatto davlatni qudrat topqizgan bo'lsa-mu, lekin fuqarolarning odamiylik safosida kishini cho'chitadigan masalalarni keltirib chiqardi. Neticede butkul Jungo jamiyatida fuqarolar axloq qurilishi masalasi jiddiy kun tartibga qo'yildi. 21-asrning yetib kelishi bilan yo'lga qo'yilgan yangi bir navbatlik dars islohotining ideyasida gumanitarlik ruhini yetishtirish, gumanitarlik ma'rifga ahamiyat berish alohida ta'kidlandi. Ma'rifda fanga ahamiyat berish kerakmi yoki odamga ahamiyat berish kerakmi degan bu masala o'xshash bo'lmagan ikki xil ma'rif qimmat qarashini aks ettiradi. Ma'rifda fan tarbiyasiga ziyoda ahamiyat berish tabiiy holda odamni unutildirib, fanni markaz va maqsadga aylantirib qo'yadi. Bundaq ma'rifda odam faqat vosita va qurol o'rniga tushib qoladi.
Jamiyatning taraqqiyotida fan texnikaning o'rni qo'sh bisliq shamsharga o'xshash bo'lib, u bir tarafdan insonlarga baxtmi yordamlaydi, yana bir tarafdan baloyi ofatmi ilib keladi. Shuni alohida ko'rsatib o'tish kerakki, fan texnika o'z navbatida insonlar bilan tabiatning munosabat ritmini buzg'unchilikqa uchratish bilanla to'xtab qolmasdan, odamning axloqiy kuchini ojizlashtirib, oxirgi hisobda odamiylikdan mahrum qiladi. Gumanitar ma'arif axloq va qimmat xohishiga ega ma'arifdir. Chekidan oshgan manfaatparastlik xohishi fan ma'arifiga haddidan ortiq e'tibor berishni keltirib chiqaradi. Bilish kerakki, bu ikki xil ma'arif bir-birini shart qiladi, ammo bir-birining o'rnini bosa olmaydi. Mundaqcha aytganda, tabiiy fan davrning poyizi bo'lsa, gumanitar fanlar davr poyizining shofiri. Ma'arif jarayoni o'quvchilarning axloq safosini yuqori ko'tarishni va kishilik qadr-qimmat tuyg'usining yuksalishini asosiy maqsad qilmasa, ma'arifning eng chong vazifasi ado qilinmagan bo'ladi. Fanni markaz qiladigan fanniy ma'arif ilm-fan bilimlarini kuchaytirish va gavlantirish bilan bo'lib ketib, odamga sal qaraydi. Odamni to'rt putliq maxluqqa, hatto tunchiqib qolgan gavdaga aylantirib qo'yadi. Gumanitar ma'arifning aloyligi shu yerdaki, u ta'lim-tarbiya jarayonida odamga ahamiyat berishni aqid qiladi. Shunga ma'arif mutafakkurlari fanniy ma'arif bilan gumanitar ma'arifni dunyoning ikki qanoti deb tushuntirishmoqda. Amaliyotda ma'arif odamning odamiyligini uyg'otish va takomillashtirishni muhim o'ringa qo'yib, ularga ilm-fan bilimlarini egallatish, ularning texnika qobiliyatini yetildirish bilan bo'lib ketsa, odamdan iborat olamning javharini unutib qolsa, u holda bundaq ma'arif haqiqiy ma'nodagi ma'arif bo'lmay qoladi. Jumboning jamiyatshunoslari va ma'rifchilari fan ma'rifiga ziyoda ahamiyat berib, gumanitar ma'rifga sal qarash tufaylidan kelib chiqqan nachar hodisalar ustida faol o'yinib, yengil eraga qadam qo'yish bilan tangla fanga ziyoda ahamiyat berishga odatlangan Jumbo ma'rifiga abadiy intilishga ahamiyat berib, reallikdan halqagan g'oyaviy dunyo va ko'ngildagi insoniy fazilat uchun qaysarlik bilan izdanish, odamning qimmatini ulug'lash, o'zlikning takomillashishi uchun intilish, odamning nafsining aqlga muvofiqligini muayyanlashtirish bilan birga inson tabiatining nafsoniyatchilikda nobud bo'lishiga qarshi turish, xoslikni ozod qilish, kishilar aro erkin, barobar munosabat o'rnatib, o'zining qimmatini namoyon qilish, aqliylikda ching turib, xurofiylikqa, qarg'ularcha ergishishga va bilish sohasidagi majburiy bo'ysunishga qarshi turishdek gumanitar ruhni singdirishni tashabbus qildi. Ma'rifda oldi bilan fanga emas, odamga ahamiyat berishni ta'kidlash ma'rifning eng to'g'ri tanlashidir. Mutafakkur Abdushukur Muhammad Emin o'z maqolalarida oldi bilan odamga ahamiyat berilgan gumanitar ma'rifni davrning poyizi bo'lgan fan ma'rifning rolchisi qilishni izchil tashabbus qilgan. Uning ma'rifni ana shundoq keng va atrofli tushunishi haqiqatan uning mutafakkur olim ekanligini isbotlaydi. Mushu ma'noda aytganda, uning boshqa masalalar haqida oldin ko'rarlik bilan o'tirg'a qo'ygan qarash va tashabbuslari bizning ahamiyat berishimizga arziydi. 3. Abdushukur Muhammad Eminning nazaridagi milliy ma'rif. Mutafakkur Abdushukur Muhammad Emin milliy ma'rif masalasi haqida bir yurish qarash va tashabbuslarni o'tirg'a qo'ygan. U millatimizning ijtimoiy realligini va ijtimoiy psixikasini nazarda tutgan holda mundaq deydi. Milliy ma'rif bo'libmi Uyg'ur ma'rifi o'z obyektlarining xalqlik ojizliklarini aniq bayqagan va qaratmalikqa ega ta'lim-tarbiya vositalarining unumdorligini ro'shan gavdalantirgan bo'lishi lozim. U Uyg'ur ma'rifining muhim vazifasi to'g'riliq to'xtalib, texnik aniq qilib mundaq deydi. Meningcha, xalqlik masala Uyg'ur ruhiyatidagi hissiyot qurilmasining tafakkur qurilmasidan ustun bo'lish hodisasini tarbiya orqali tadrijiy tartibga solishdan iborat.
u Uyg'ur millatining ruhiyat qurilmasida hissiyot tafakkurdan ustun turadi deb qarashga yuqorqi tashabbusni o'tirib qo'ygan. Uning qarashicha millatimiz umuman aqliy, mantiqiy, nazariyaviy, ilmiy tafakkur bo'yicha fikr yurgizishga nisbatan hissiyot va ko'z oldidagi ruhiy kayfiyat bo'yicha fikr yurgizishga ig'ir darajada moyil. U bu xil ruhiyat qurilmamizning bizning ijtimoiy hayotimizdagi ifodalanish shakllari to'g'risida texnik konkret qilib mundoq deydi. Uyg'urlarning yakka hayotiy iqtidori kuchli bo'lsa-mu, milliy uyushchanlik ojiz. Savdo iqtidori kuchli bo'lsa-mu, siyosiy iqtidori ojiz. Hissiyotchanligi kuchli bo'lsa-mu, aqliy bilish iqtidori ojiz. Yenilikqa qiziqish iqtidori kuchli bo'lsa-mu, milliy kimligini bilish va milliy an'anasini qadrlash iqtidori ojiz. Shunga nazariyaviy tafakkurning ustun va afzal muhitini yaratish meningcha Uyg'ur muarifining asosiy yetakchi ilmiy va tarixiy xizmati bo'lib hisoblanishi kerak. Shu chaqda biz kishilarni qoida prinsiplar bo'yicha fikr yurgizalaydigan, so'zlaydigan, o'z hissiyotlarini tizginlayalaydigan, mustaqil fikr yurgizalaydigan qilib yetishtirib olaymiz. Xalqimiz shu chaqda fikr qilishdagi quruq qoyilchilik va aqidavoslik illatlardan qutula oladi. Masalalarni haqiqat nazari bilan kuzatalaydi. Aqliy tafakkur bilan tushunalaydigan, dalil isbotsiz jo'ylamaydigan, logikaga murojaat qiladigan, o'zining milliy kimligini asdan chiqarmaydigan, insoniy qadr-qimmatini oltin sho'pik va yaltiroq po'pikka tegishmaydigan bo'ladi. Oxirgi hisobda millatning ma'naviy qiyofati yuksaladi. Ko'rilishga bo'ladiki, Abdushukur Muhammad Eminning bu xil mutafakkurona fikri va qarashlari bizning ijtimoiy realligimizni, milliy ruhiyatimizni cho'nqur tushungandan keyin tug'ilgan. Shunga u milliy ma'rifimiz o'z obyektlarining nazariy tafakkur jihatdagi ojizligini yetarli mo'ljallagan holda tarbiyalanuvchilarga falsafa, tabiat fanlari, qonunshunoslik, jamiyatshunoslik va tarix fanlaridan nuqtaliq tarbiya berishi, o'quvchilarni matematika, logika va siyosiy iqtisodga oid fanlarni egallatishga ko'proq ilhom berish kerak deb ko'rsatgan. Abdushukur Muhammad Emin har qanday qoidaga ma'rifning maqsadining reallikqa aylanishida eng muhim omil o'qituvchi ekanligi to'g'risida alohida to'xtalgan. U oldi bilan rus adabiy tanqidchisi Belinskyning insoniyatning taqdiri tarbiya bilan hal qilindi degan mashhur so'zini o'qituvchilarga eslatgandan keyin aniq qilib, shunga o'qituvchi o'z kasbini aqli, qalbi va vijdoni bilan so'yishi, uni ulug' tarixiy taraqqiyotga o'nliq birlashtirishi lozim. U jafodan, halovatdan unvon olgandimi o'zini vijdoni o'lchamdan yiroqlashtirib qo'ymaslik lozim deb o'tirib qo'ygan. U o'qituvchilar duch kelayotgan har xil ijtimoiy masalalar to'g'risida yuksaklik mavqesida turib mundoq degan. O'qituvchilar bir mahallik e'tiborsiz muomala, issiq sovuq iqlimlar oldida tarixiy yiroqni ko'rarligini yo'qotmasligi, tengir qilmasligi lozim. Mutafakkur Abdushukur Muhammad Emin milliy muarifimizning vazifasi va o'qituvchilarning burchi to'g'risida aniq fikr va tashabbuslarni o'tirib qo'ygandan keyin milliy ma'naviyatimizdagi san'atxumarlik psixikasi chakdan eshib ketsa, millatni qordan chiqirdi deb qaragan. U san'atdan iborat ikkilamchi narsani xalqning tub xumori qilib qo'yish xatarli deb ko'rsatgan. Muarif milliy ruhiyatimizdagi bundaq bir taraflamalikni tanqonlashtirishi, millat duch kelayotgan ichki tashqi kirsisini hal qilish ustida tirishchilik ko'rsatishi kerak degan. U texnikani qilib biz naqsh usul millati, she'r millati degandek nomlarga mas bo'lib yurmasligimiz kerak. Ruhiyatimizdagi hissiyot ustun bo'lish holatiga xotim berib, aqliy tafakkur ustun bo'lish holatini borliqqa keltirishga tirishishimiz lozim. Chunki oldimizda bizga she'r musobaqasi duch kelayotgani yo'q deb ogohlantirgan.
mutafakkiri Abdushukur Muhammad Eminning bu mutafakkirona ogohlantirishlari bizni qanchalik o'ylantira olsa va sag'italisa, ana shu chaqlar bizning ruhiyat qurimimizdagi zamonga mos kelmaydigan normalsizlik holati tunji qadamda o'zgarish yasashga boshlagan bo'ladi. 2005 yil yozildi. 2013 yili tuzitildi. Maqolani Nuriya Rahman o'qidi. Kirishtirgan muzikani Dilfuruz G'ani ishlagan. 2019 yili 10 oyning 25 kuni Janba.